Assalomu alaykum webinar ishtirokchilari. Bugungi mavzumiz rejasi bilan tanishtiraman. Demak, o'qish savodxonligida matnlar tasnifi, kognitiv jarayon, vaziyatlar, topshiriqlardan keyin mana bizga yuklangan topshiriqlardan o'sha namunalar bo'yicha suhbatlashamiz. Avvalo aytib o'tishimiz kerakki, o'qish savodxonligi tayanch maktablar uchun treninglar o'quv dasturi ishlab chiqildi. Mana shu mazkur treninglar o'quv dasturida o'quvchilarning o'qish savodxonligini baholash va rivojlantirishga qaratilgan mavzularning berilishida umumta'lim maktablari o'qituvchilarining ehtiyojlari, o'quvchilarning yosh xususiyati hamda o'quv dasturi doirasida ko'rib chiqilishi tavsiya etilgan matnlarning o'quvchilarda amaliy ko'nikmalarni shakllantirishdagi ahamiyati e'tiborga olingan. O'quv dasturida xalqaro baholash shakllari, mezonlari, matn turlari, kreativ yondashuvlar, xalqaro tajribalar kabi mavzular yoritib berilgan. Mana dasturning reja va mavzusi bu ko'p demak o'sha webinar ishtirokchilari, moderatorlar va o'qituvchilarga, o'sha tayanch maktablarning o'qituvchilariga yetib borgan bo'lishi tabiiy hol. Bugungi mavzumizni yoritishda mana axborotnomaning shu o'quvchilarni xalqaro tadqiqotlarga tayyorlashga mo'ljallangan axborotnomaning birinchi sonida berilgan amaliy topshiriqdan foydalanildi. Xo'p, asosiy mavzuni yoritishda nimalarga e'tiborni qaratishimiz kerak? Avvalo, mana hozir mendan yuqorida ma'ruzachi Parles tadqiqoti haqida gapirdilar. Bu PISA tadqiqoti haqida mana mavzuyim va amaliy mashg'ulot. Amaliy mashg'ulotdan avval albatta biz nazariy ma'lumotlarga qisqacha to'xtalib o'tishni joiz deb topdik. Bilamizki, inson bahosizdir. Ammo uni mehnati baholaydi degan ibora bor xalqimizda. To'g'rirog'i, mehnati insonni baholanadi. Demak, o'ylab ko'rsak, inson omili bilan yaratilgan har bir narsa ma'lum bir o'lchovda baholanadi. Bunda yetishtirilgan oziq-ovqat mahsulotlarimi, g'oyami, hunarmi, qo'yinki hamma narsa sifat va ishonchliligiga ko'ra bahosiga ega bo'ladi. Pedagogik jarayonda ham baholash mezonlari mavjud. Bu mezonlar samarali shakllari bilan davriy jihatdan o'zgarib turadi. PISA ham xalqaro baholash dasturidir. Sinfxonada o'tirib PISA topshiriqlarini bajarayotgan bir o'quvchini tasavvur qilib ko'ring. Endi kosmosdan qaragandek masshtabni kichraytiring. Shunda ana shu o'quvchi butun mamlakatni o'zida jamlaganini ko'rishimiz mumkin. PISA sinov natijalari orqali shu ishni amalga oshiradi. Ya'ni ta'limning dunyo reytingida siz nechanchi o'rindasiz? Shuni aniqlaydi. Bu hammasi emas, yetuk salohiyatli, kuchli kadrlarning ko'pligi mamlakatning iqtisodiy va har tomonlama o'sishi, rivojlanishi uchun aniq kafolatdir. Mana o'qish savodxonligi bo'yicha ta'riflar aytildi. Abduqodir Karimberdiyev 2021-yilda o'qish savodxonligiga berilgan ta'rifni chiroyli qilib tushuntirdilar va men ham o'z ma'ruzamda o'qish savodxonligini ko'rinishini yana bir marta ta'kidlab o'taman. O'qish savodxonligi insonning o'z oldiga qo'ygan maqsadlariga erishish, jamiyatda ishtirok etish va o'z bilim va imkoniyatlarini rivojlantirishi uchun matn ko'rinishdagi ma'lumotlardan foydalanish, ular ustida mulohaza yuritish, ular bilan ishlash va tushunish demakdir. Baholashda kundalik o'qish vaziyatlarida o'quvchilar uy vazifa hamda topshiriqlar bajarishda matnlar bilan ishlaydilar. Ma'lumki, xalqaro tadqiqotlarga tayyorgarlik ko'rishda yo'naltirilgan tayanch maktab ma'lumki, o'qish savodxonligida asosiy tayanch bu matnlar hisoblanadi. Matnlar bilan ishlash hamda hamma sohalar uchun birdek tegishlidir. Ko'pincha adabiyot yoki ona tili fani uchun tegishliday tuyuladi. Mana tor doirada tushuntirilayotganini
tushunilayotganligini berilayotgan savollardan ma'lum bo'lib qolyapti. Chunki ko'pincha savollarda matn o'sha o'qish savodxonligi borasida mana adabiy matnlar yoki ona tilida berilgan matnlarni o'qib tushunishgina deb qaralayotganligini tor doirasida shunaqa qaralayotganligini guvohi bo'lib turibmiz. O'qish savodxonligi barcha fanlar, qolaversa o'sha ijtimoiy, siyosiy, iqtisodiy, maishiy hayotimizning hamma sohalari uchun birdek tegishlidir. Misol uchun, dorixonalarda sotilayotgan dori mahsulotlarining yorlig'ini albatta o'qib tushunishimiz kerak. Tavsiya etilayotgan oziq-ovqat mahsulotlarining yaroqliligini, kilokaloriyasini, sifatini albatta o'zimiz uchun bilishimiz, sotib olayotgan telefonimizning texnik imkoniyatlarini albatta o'qib tushunishimiz, e'lon, xabar, layfhaklar haqida, ijtimoiy siyosiy hayotimizda qabul qilinadigan farmon, qaror, buyruqlarning ahamiyatini, fizika yoki biologiya fanidan berilgan topshiriq mohiyatini anglab yetish uchun ham o'qib tushunishimiz kerak bo'ladi. Demak, o'qib tushunishning, o'qish savodxonligining qamrov doirasi juda keng ekan. Shunday ekan, matnlar haqida, ularning turlari, tavsifi haqida ma'lumotga ega bo'lish talab etiladi. Chunki ko'rdik, barchasida matnlar bilan ishlash talab etilar ekan. PISA 2018 qamrov doirasida matnlarning tasniflari bilan tanishtirib o'taman. Demak, manba jihatdan tuzilishi, ya'ni tashkiliy va navigatsion strukturasi jihatidan, keyin matnlarning turlari jihatdan va matn formati, ya'ni shakli jihatdan tasniflanadi. Endi manba jihatdan qaraymiz, bitta matnli va bir necha matnli bo'ladi. Endi manba degan so'zni hamma tushunadi. Demak, o'sha matnlar bir nechta matnli bo'lsa, matnlar turli sanada va mualliflari boshqa bo'lishi mumkin. Manbalar nimalardan iborat bo'lishi mumkin? Bunda adabiyotlar, o'quv darsliklari, elektron xabarlar, bloglar bo'lishi mumkin, veb sahifalar, dasturiy hujjatlar va tarixiy hujjatlardan iborat bo'lishi mumkin manbalarimiz. Tuzilishi, ya'ni tashkiliy va navigatsion strukturasi jihatdan matnlar turg'un, ya'ni sodda tarkibli matnlar bo'lishi mumkin. Sodda tarkibli degani, demak, bitta matnni o'ziga qamrab oladi. Bir yoki bir nechta sahifali matnlar ham turg'un matnli bo'lishi mumkin. Dinamik, ya'ni murakkab tarkibli giper havolalardan iborat bo'lgan matnlar bor. Demak, bular ham o'sha matnlarning ma'lum bir tuzilish jihatdan turini tashkil qiladi. Xo'p, endi matnlarning turlari jihatdan bir qancha turlari farqlanadi. Tasvirlovchi matnlar, hikoyaviy matnlar, ifodalovchi matnlar. Biz avvallari bularni boshqacharoq nomlangan shakllarni ham ko'rganmiz ma'ruzalarda. Hozirgi kunda o'sha PISA 2018 qamrov doirasi qo'llamasida mana matnlarning mana shuncha turlari berilgan. Demak, isbotlovchi xususiyatli matnlar, ko'rsatma beruvchi matnlar, kelishuv xususiyatli matnlar, o'zaro munosabatli matnlar va turli xil matnlar kabi turlari bor. Matn formati, ya'ni shakli, ko'rinishi jihatidan yirik, kichik va aralash murakkab formatli matnlar bo'lishi mumkin. Yirik hajmli matnlar bu gazeta yangiliklari, insho, mana asarlar dan berilgan parchalar bo'lishi mumkin, qisqa hikoyalar, taqrizlar, xatlar kiradi. Kichik hajmli matnlarga sahifalar, jadvallar, grafalar, diagramma, e'lon, ilova, ariza, ro'yxatlar, reklama, dars jadvallari, kataloglar, izoh va shakllar kiradi. Aralash va murakkab matnlar nomidan ko'rinib turibdi. Demak, bularni bir nechta bosqichlarni o'z ichiga olishi mumkin. Yuqorida sanalganlarni va bir necha paragraflardan iborat bo'lgan matn turlaridir. Biz bularning orasida matnlarning turlari jihatdan mana ajratilgan o'sha tasvirlovchi matnlar, hikoya matnlari xususida qisqacha to'xtalib o'tishni lozim topdik, chunki bevosita matnlarimizni turini ajratishda bu xususiyatlarga e'tiborni qaratib o'tish kerak. Hikoyaviy matnlar. Mana hikoyaviy matnlarda berilgan ma'lumotlar vaqt nuqtai nazaridan o'sha jinslarning xususiyatlariga ishora qiladi. Nima degani? Mana bunga misollar keltirilgan. Asarlar, qisqa ilovalar, pyesalar, tarjimai hollar, hajviy komikslar, voqea hodisalar sharhi mana shu hikoyaviy matn turini tashkil etadi. Tasvirlovchi matn turi bor.
Bunda nimalar kirishi mumkin? Mana sayohatnomalar, geografik xaritadagi yoki kundaliklar, biror muayyan joyni tasvirlanishi, onlayn o'sha mana parvozlar jadvali bo'lishi mumkin, texnik ko'rsatmalar yoki o'sha texnik ko'rsatmalar kitobida biror vazifa yoki jarayon va xususiyatlarning tasvirlanishi mana shu tasvirlovchi matnlarni tarkibiga kiradi. Isbotlovchi matn turlari bor. Bu tushunchalar yoki farazlar orasidagi bog'liqlikni ko'rsatadi. Noshirga yozilgan xatlar, reklama e'lonlari, onlayn forumdagi postlar va kitoblar yoki kinofilmlarga berilgan elektron taqrizlar mana shu isbotlovchi matn turini tashkil etadi. Matnlar bilan ishlashda albatta mana shu tarkiblangan xususiyatlarga tarkiblangan xususiyatlar e'tiborga olinsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Yana mana ko'rsatma beruvchi matnlar bor. Ko'rsatma beruvchi matnlarga mana ko'ramizki retseptlar kiradi yoki mana bundan tashqari o'sha birinchi tibbiy yordam ko'rsatish bo'yicha yo'riqnomalar va raqamli dasturiy ma'lumotlarni boshqarish bo'yicha ko'rsatmalar kiradi. Demak, aniq nomi bilan ko'rinib turibdi, ko'rsatma beruvchi matnlarda ko'rsatmalar beriladi. Kelishuv xususiyatli matnlar bor yana. O'rtoqlar bilan uchrashish yoki yig'ilishlarni tashkillashtirish va qilinishi kerak bo'lgan narsalarni so'rash kabi ma'lum maqsadga erishishga qaratilgan matn turlari bu kelishuv xususiyatli matnlar. Endi bundan ham kengroq to'xtalishimiz mumkin. Kelishuv xususiyatli matnlarda bu ish jarayonida ham kelishuvlar bo'lishi mumkin, faqat o'rtoqlar bilan yig'ilish, uchrashuvlar, ish va yuzasidan bo'lgan uchrashuvlar yoki boshqa kelishuvlarni ham olishimiz mumkin, shartnomalarni ham bu ro'yxatga kiritishimiz mumkin. Ifodaviy matn turlari bor. Bunda ilmiy maqolalar yoki biror biologik organning qanday ishlashini ko'rsatib beradigan diagrammalar, aholi sonini ko'rsatuvchi grafalar, onlayn ensiklopediyalardagi konseptual xaritalar va kiritmalar mana shu ifodaviy matn turini o'z ichida jamlaydi. Bu ma'lumotlarning barchasi mana shu bizga taqdim etilgan PISA 2018 qamrov doirasi qo'llanmasida berilgan. Men uni shaklga solib qisqacha variantda sizni e'tiboringizga havola etdim. Kognitiv jarayon bor. Matnlarni o'rganishimizda bilamiz, bu kognitiv degan aqliy faoliyatni ko'rsatadi va A, B degan ikkita punktga bo'linadi. A punkt bir matnli yoki bir boshqa nomlar bilan ham nomlanadi va B punkti ko'p matnli deyiladi. Bu sodda matnlarni o'z ichiga oladi A punkti. Bu yuqorida Paris taqdimot haqida so'zlanganda ham deyarli bu xususiyatlar aytib o'tildi. Birinchi xususiyati qidirish va topish matnda ma'lumotlarni, albatta, keyin ma'lumotni to'g'ridan to'g'ri ifodalash, xulosalarni umumlashtirish, matn sifati va ishonchliligini baholash, matn shakli va mazmuni ustida ishlash kabi kriteriyalarni o'z ichiga oladi. B qismimizda esa tegishli matnni qidirish va topish. Bu albatta ko'proq matn sifat va ishonchligi uchun xulosalarni umumlashtirish turli manbalarda va ziddiyatlarni aniqlash va ularni bartaraf etish. Bu ko'p matnlida. Albatta ko'p matnli bo'lgandan keyin mana birinchi, ikkinchi punktimiz ko'rdingiz, punktda ham takrorlangan edi, lekin uchinchi qismimizda ziddiyatlarni aniqlash va ularni bartaraf etish bu turli nomlar bilan yuritiladi. Duch kelgan bo'lishingiz mumkin. Qarama-qarshiliklarni aniqlash deb berilgan yoki tafovutlarni aniqlash degan nomlar bilan ham aytilgan. Demak, bunda albatta ikkita matn olinadi, ikkita yoki uchta boshqa matnlar olinadi. Ko'p matnli deb nomlangan sababi shu, albatta ulardagi fikrlar bir-biriga qarama-qarshi munosabatlarni ifodalaydi. Vaziyatlar berilgan bo'ladi matnlarda, bu ssenariylar ham deb yuritiladi, chunki o'ziga xos ssenariylardan tashkil topgan bu matnlar bilan ishlaymiz biz. Albatta, PISA baholash dasturlarida o'quvchilarga an'anaviy mustaqil PISA o'qish topshiriqlari bilan birga murakkab topshiriqlarni bajarish bilan birga qator mavzu jihatdan bir-biriga bog'liq matnlarni maqsadli o'qishlari uchun ssenariylar taqdim etiladi va bu ssenariylar asosida savollar tuziladi. Matnda vaziyatlar quyidagicha, demak, ta'limiy, turli xil, ijtimoiy, kasbiy, shaxsiy. Xo'sh, biz o'rganadigan bugungi amaliy mashg'ulotimizda matnimiz qanday vaziyatda ekan?
shu xususda ham gapirib o'tamiz. Bugungi amaliy mashg'ulotimizning mavzusi o'sha axborotnomaning birinchi sonida keltirilgan sigir suti kompyuter shaklidagi topshiriqlardan namunalardan biri hisoblanadi. Demak, topshirig'imizning nomi sigir suti deb nomlanadi. Mana bu yerda o'quvchi uchun sigir suti topshiriqlarining PISA interfeysidagi platforma ko'rinishi turibdi. Bizning o'quvchilarimiz demak mana shu platforma ko'rinishida ish olib boradilar tadqiqot jarayonida. Bu yerda berilgan matnni qisqacha mazmuni bilan tanishtiraman. Ba'zi mamlakatlarda, masalan, Amerika Qo'shma Shtatlarida sigir suti keng iste'mol qilinadi deyiladi. Mana tasavvur qilib ko'ramiz. 3 ta o'quvchi, Aziza, Karim va Salim qahvaxonalarning birida o'tirishadi va qahvaxona egasi deraza oynasiga 5-apreldan keyin bu yerda sut mahsulotlari sotilmaydi, balki uning o'rnini bosuvchi soya ichimligi sotiladi degan e'lonni osib qo'yadi. Aziza, Karim va Salim qahvaxonadagi ushbu e'lonni o'qishgach, sigir suti nima uchun sotilmasligi sababini bilmoqchi bo'ladilar va Aziza smartfonidan foydalanib internetdan sigir suti haqida ma'lumotlar qidiradi va uchala o'quvchi birinchi topilgan ma'lumotni o'qib shu muhokama qilishga tushadilar. Demak, mana shu asosiy mavzu doirasida demak ikkita matn aniqlanadi. O'quvchilarimiz demak ikkita matn asosida ishlashni boshlaydilar. Demak, shaxsiy vaziyat deb vaziyatimiz aytiladi. Nima uchun shaxsiy vaziyat? Chunki uchala o'quvchi o'zlarining shaxsiy qiziqishlarini qondirish maqsadida internet orqali topilgan ma'lumotni o'qiydi. E'tibor qiling, demak turli vaziyatlar berilgan edi. Kasbiy vaziyat bor edi, ijtimoiy vaziyat, shaxsiy, turli xil yana boshqa vaziyatlar edi. 5 ta vaziyat ichida bu mavzumiz shaxsiy vaziyat sifatida tavsiflanadi. Bo'lim matni 2 ta veb sahifadan iborat. Birinchi veb sahifa sut mahsulotlarini sotadigan fermadan do'kongacha deb nomlangan korxona haqida. Demak, buni Aziza smartfondan topdi va fermadan do'kongacha deb nomlandi. Bu veb sahifamizdagi ma'lumot. Sog'lom turmush tarzini yoritadigan sigir sutini iste'mol qilmang deb nomlangan ikkinchi maqola ham keltirilgan bu topshirig'imizda. Demak, 2 ta matn borligi uchun ushbu matnimiz ko'p tanlovli, statistikaga oid, manbasi bir nechta, tuzilishi turg'un, davomiy va muzokarali matn sifatida bu matnimizni tasniflaymiz. Avvaliga fermadan do'kongacha veb sahifasi beriladi. Uning mazmuniga doir bir nechta savollar beriladi. Bizga keyin ssenariyning yangilangan shakli beriladi, ya'ni ikkinchi veb sahifaga o'tish taklif etiladi va sahifani o'qib bo'lgach, o'quvchi matnning mazmuniga qaratilgan savollarga javob beradi. Xo'p, demak, biz o'quvchiga har ikkala veb sahifa ma'lumotlarini umumlashtirishga mo'ljallangan yangi turdagi ko'p tanlovli topshiriqni namoyish etamiz. Bunday yondashuv o'quvchilarga nima beradi? Ma'lum bir matnga aloqador savollarga javob berishda o'z bilim va ko'nikmalarini namoyish etish va ko'p tanlovli matnlardagi ma'lumotlarni o'zlashtirish imkonini beradi. Va bu konstruktiv tuzilmali savol hisoblanadi. Mazkur tuzilma o'quvchilarda turli darajadagi bilim va ko'nikmalar orttirilishi imkonini beradi. Sigir suti nomli topshiriqlar guruhi o'rtacha qiyinlikdagi savollardan iborat. Ikkala veb sahifa alohida bitta matnli topshiriqlar guruhiga qaraganda bir nechta ma'lumotlarni qamrab olgan. Demak, bundan tashqari o'quvchidan ikkala veb sahifada berilgan ma'lumotlarning bir-biriga bog'liqligi yoki bir-biridan farqlanishini aniqlash talab etiladi. Bunday aqliy mashqlar o'quvchidan bitta matn ichida barcha ma'lumotlarni jamlagan kattaroq hajmdagi matnga qaraganda ko'proq e'tibor va bilimni talab etadi. Demak, ko'p matnli bo'lgan ma'lumotlarimiz diqqat e'tiborni ko'proq jalb qilishni talab etar ekan. Mana ko'rdik, bu yerda sigir suti topshiriqlarining PISA interfeysidagi platforma ko'rinishi.
Mana yuqorida ko'rib turibsiz, sigir sutida savolni ajratib ko'rsatilganligi, demak, bu yerda jami savollar 7 ta bo'ladigan bo'lsa, 9 ta bo'ladigan bo'lsa, birinchi savolimiz biz eslatib o'taman, 4 ta 5 ta savollar doirasida shug'ullanamiz matn o'rganishda. Mana fermadan do'kongacha degan matn berilgan, ko'rib turibmiz platformada. Fermadan do'kongacha degan matn berilgan. Bu matnni mazmuni nimadan iborat deb mazmuni bilan tanishish talab etiladi, ya'ni matnni o'qib chiqish kerak. Savollarga javob berish uchun bilamiz, agar matn bilan tanishilmasa, biz hech qanaqa bu yerda o'sha vaziyatlarni bajara olmaymiz. Men butun matn bilan tanishtirish niyatim yo'q, chunki vaqtimiz chegaralangan. Matn albatta axborotnomaning birinchi sonida berilgan. Qisqacha mazmuni bilan tanishtirib o'taman. Fermadan do'kongacha degan korxona mavjud. Buni o'sha korxonada ishlab chiqariladigan sut tarkibida kalsiy, oksil, vitamin D, vitamin B12, riboflavin va kalsiy kabi foydali mikroelementlar mavjud. Ushbu vitamin va foydali minerallar korxonada ishlab chiqariladigan sut mahsulotlarini to'g'ri ovqatlanish ratsionining eng muhim qismi ekanini ko'rsatadi. Shunga o'xshagan to'liq ma'lumotlar berilgan, ya'ni qanaqa ma'lumotlar bu yerda? Ya'ni vazn ortib ketmasligini saqlashi, suyaklarning mustahkamlashi va zichligini oshirishi, yurak-qon tomir faoliyatini yaxshilashi, saraton kasalligi yuzaga kelishini oldini olishi, umuman mana shu Xalqaro sut mahsulotlari assotsiatsiyasi tomonidan tasdiqlangan faktlar berilganligi bu yerda ta'kidlangan bo'ladi va yana sut tarkibidagi 9 ta eng muhim foydali elementlarga to'xtalib o'tiladi va bu Xalqaro sut mahsulotlari assotsiatsiyasining 27-sentyabrdagi 2007-yildagi o'sha veb sahifasidan olingan ma'lumot ekanligi ta'kidlanadi va shu borada savol beriladi. Birinchi savolimizga to'xtalamiz. Demak, birinchi savolimizni qaytaring. Birinchi savolimizni mazmuni bilan qisman tanishtirib o'taman. Keyingi savollarga batafsil to'xtalmaymiz. Xalqaro mana sut mahsulotlari assotsiatsiyasi ma'lumotlariga ko'ra, sog'liqni saqlash sohasidagi yetakchi mutaxassislar va tashkilotlar quyidagi mulohazalardan qaysi birini ma'qullaydi? Bizga 4 ta mulohaza berilgan va o'quvchilarimiz albatta matnni o'qishgandan so'ng bu mulohazalarning eng muvofiqini tanlaydilar. Mana javob variantini ko'rsatib qo'yganmiz alohidalab. Demak, bu yerda sut organizm uchun kerakli vitamin va minerallarga boy degan javobimiz javob sifatida qabul qilinadi va bu tanlanadigan javob turiga kiradi. Javoblarni biz bilamiz, baholashda tanlanadigan yoki ko'p o'sha tanlovli variantlari bor. Bu yerda hozir bitta javobni berilgan ko'p variantlardan bitta javobni tanlashimiz talab etiladi. Mana bu yerda mazkur bo'limda o'quvchidan taqdim etilgan ma'lumotni o'qib mazmunni tushunish talab etilganligini yuqorida aytib o'tdik. Bu javobni varianti haqida ham aytdik. Demak, o'sha sut kerakli vitamin va mineralga boy ekanligini topgani bu o'quvchining o'sha to'g'ri javob variantini berganligini bildiradi. Demak, bizga kerakligi sut tarkibidagi foydali ozuqaviy elementlar butun bir yaxlit holatda bo'ladigan fikrni ifodalash ekan. Xo'p, ikkinchi savolimiz ham xuddi shu interfeysda berilgan platformada berilgan ikkinchi savolimiz ham xuddi test, biz an'anaviy test shakllaridan foydalanamiz. Xuddi shunday 4 ta javob muqobiliga ega bo'lgan savollardan va ayni matn olingan, ya'ni fermadan do'kongacha degan matn yana o'qiladi va shu matn asosida berilgan savolga javob beriladi. Savolga javob varianti tanlanadi. Xo'p, keyingi sahifaga o'tamiz. Mazkur topshiriqda endi nima farqi bor birinchi topshirig'imizdan? Matn bitta-yu, savollarning ko'rinishi ham bir xil, lekin farqli jihati nimada? Mazkur topshiriqda o'quvchidan matnda ilgari surilgan asosiy g'oyani aniqlash so'ralmagan. Demak, biz g'oyani birinchi qismda aniqladik, balki veb sahifaning asosiy mazmunini aniqlash so'ralgan.
O'quvchi veb sahifaning umumiy mazmunini tushunishi va ushbu matn nima sababdan berilganini tushunishi kerak bo'ladi. Ya'ni o'quvchi asosiy diqqat e'tiborni matnning mazmuni va shakliga qaratishi kerak endi. Mazkur savolning javobi D varianti deyiladi. Bu endi yuqorida savol formasida berilgan va axborotnomaning yana qaytaraman 1-sonda batafsil berilgan savollar hammasi. Ya'ni o'sha fermadan do'kongacha korxonasida ishlab chiqarilayotgan sut mahsulotlarini iste'mol qilishga undashdan iboratdir javobimiz. Bu yerda kognitiv jarayon ham berilgan. Matn mazmunini o'qib tushunish kognitiv jarayonimiz va javob formati javobi tanlanadigan savollar turiga kiradi. Demak, biz o'sha 4 ta javobdan birini tanlashimiz kerak bo'ladi. Topshiriqlar guruhining yana bir qismida o'quvchilar ssenariyning yangilangan shaklini o'qiydi. Ya'ni ikkinchi matnga o'tishimiz talab qilinadi. Unda o'quvchilardan biri sigir suti haqida boshqacha ma'lumot topadi va uni o'rtoqlari bilan muhokama qiladi. Bu matn sigir sutini iste'mol qilmang deb nomlangan va mazkur maqolada sigir suti haqida ijobiy fikr yoritilmagan. 3-savolga ushbu mavzudan ko'zda tutilgan asosiy maqsadni yorituvchi to'liq matn berilgan. Mana bu yerda o'sha ko'rib turibmiz, o'sha Aziza va Karim Salimni yana juda qiziquvchanligi borasida va o'sha yana ma'lumotlar qidirishi natijasida ikkinchi o'sha sigir sutini iste'mol qilmang deb nomlangan maqolani topishganlari to'g'risida. Xo'p, matni yirikgina, shuning uchun men bu matnni to'liq o'qimayman. Bu yerda tibbiyot sharhlovchisi doktor Garza tomonidan berilgan ma'lumot keltirilgan. Matnda nima? Sigir suti Amerika Qo'shma Shtatlarida istiqomat qiluvchi aholi hayotining ajralmas qismiga aylanganligi, bolalarga, o'smirlarga har kuni masalan o'smirlarga har kuni 3 stakangacha deylik sut iste'mol qilishlari tavsiya etilishi, lekin tadqiqotlar natijasiga ko'ra biz o'ylaganchalik darajada sigir sutining foydali xususiyatlari biz o'ylagan qadar emasligi, masalan inson salomatligiga ta'siri haqidagi eng so'nggi va muhim tadqiqotlardan biri 2014-yilda jurnalda berilganligi va mazkur tadqiqot natijalariga ko'ra bu yerda keskin mulohazalar tug'ilganligi haqida aytib o'tiladi. Masalan, ushbu tadqiqotda Shvetsiyadagi 10,000 nafar odamlar 20 yildan 30 yilgacha bo'lgan davr mobaynida o'rganilib chiqilganda ayol sut iste'mol qiluvchilarining suyak mo'rtligidan ko'proq aziyat chekishganligi va yana boshqa bir natijalar yoki o'sha suyaklarni mustahkamlashi noto'g'ri ma'lumot hali o'rganilishga, tadqiq qilinishi kerak bo'lgan ma'lumotlar ekanligi haqida aytiladi. Va mana bu ko'rib turibmiz platformada 4-savolimiz namoyish etildi. Mana bu yerda ko'rib turibmiz. Savolimiz sal o'zgacha qiyofa oldi. Demak, javob variantlarimizda ha, yo'q. Biz ikkala variantlarni bu yerda javobi ko'p, tanlanadigan barcha javoblarga o'zimizning fikrimizni bildirishimiz kerak. Mana shu berilgan fikrlarning ha yoki yo'q shaklini, demak, uchala javobni berishimiz kerak bo'ladi yoki ulardan hech bo'lmasa ikkitasiga javob berishimiz talab etiladigan variantli savol hisoblanadi. Demak, mana berilgan topshiriqning izohi bor. Mazkur topshiriqda o'quvchi jadvalning har bir ustuni uchun ha yo yo'q javob variantlaridan to'g'risini tanlash kerak bo'ladi. Doktor Garzaning maqolani yozishdan ko'zlagan asosiy maqsadini to'liq yoritib beradigan jumlani topib belgilash talab etilgan bu yerda. Demak, to'g'ri javob variantlari ha, yo'q, ha shaklini berish kerak. Men buni yuqorida ham ko'rsatib o'tdim. Demak, o'quvchi maqolaning umumiy mazmunini o'qib tushunishi va maqolaning mazmuni qay tariqa ifoda qilinganini aniqlash kerak. O'quvchi jadvalda berilgan har bir mulohaza maqolani yozishdan ko'zlangan asosiy maqsadni ifoda qilish yoki qilmasligini topadi. Demak, mazkur savol bo'yicha to'g'ri javob berish uchun mana shu javoblarni belgilash kerak. Ya'ni ha, yo'q, ha shaklidagi va matn mazmuni va shakliga e'tibor qaratishimiz kerak bo'lgan kognitiv jarayon berilgan. Demak, yana bir savolimiz, mana 6-topshirig'imiz. Bunda ko'rib turibmizki, yuqoridagi savollardan o'zgacha yana bir boshqa variant taklif qildi. Bu doktor Garzaning maqolasini yana o'qib chiqishimiz talab etiladi sinchiklab va bunda
savolga javob yozma holatda fikrni ifodalash. Ya'ni matndan o'sha doktor Garza o'quvchilarga hayratlanishi mumkin bo'lgan bir nechta tadqiqot o'sha natijalarini havola qiladi. Shundan birini topib yoki bir nechtasini topib yozish talab etilgan. Bunda o'quvchi sinchkovlik bilan matn o'rganar ekan, albatta shu matndan albatta javobni to'g'ri berishi kerak bo'ladi. Keyingi sahifada javob variantlari o'sha albatta ayol sut iste'mol qiluvchilar suyak mo'rtligidan ko'proq aziyat chekishgan degan javob varianti qabul qilinadi va to'liq qabul qilingan paytda bir kodini beriladi. Bundan tashqari erkak va ayol sut iste'mol qiluvchilar yurak xastaliklari va saraton kasalligiga moyil bo'lishgan degan javob yoki sut ichadigan ayollarda suyak sinish holatlari ko'proq kuzatilgan yoki mana bir javob variantlari berilgan. Mana shu javob variantlarini keltirib o'tsa, mana shu izlanish natijalaridan biri yoki bir nechtasini keltirib o'tsa, javob to'liq qabul qilinadi va bir kodi beriladi. Bilamizki, baholashda bir kodi yuqori darajadagi baholashlardan biri hisoblanadi. Va oxirgi topshirig'imiz varianti bor. Bu endi mana ko'rib turibmiz. Bu yerda ham mazkur savolda o'quvchidan har ikkala veb sahifada berilgan ma'lumotlarni umumlashtirish va jadvalda berilgan mulohazalar veb sahifada berilgan faktlarmi yoki fikrlarmi ekanligini ifoda qilishni aniqlash ko'rsatilgan. O'quvchi berilgan 4 ta savoldan 3 tasiga to'g'ri javob bersa, javob to'g'ri to'liq deb qabul qilinadi. Lekin aslida 4 ta javobni ham belgilashi kerak. Lekin beza savodxonlikni baholash dasturlarida bilamizki, o'quvchining javob variantlari faqat to'liq bo'lishi qamrab olinmaydi, balki ma'lum bir qism javoblari ham qabul qilinadi. Mana fakt va fikr. Bilamizki, o'quvchilar albatta o'sha muallifa berilgan aniq dalillarga asoslangan bo'lsa fakt ekanligini va yoki dalillar nisbatan fikr jihatdan aytilgan bo'lsa, fikr ekanligini ajratish kerak. Mana bu yerda berilgan variantlarda ikkitasi fakt va ikkitasi fikr ekanligi va to'g'ri javoblar ko'rsatib berilganligini ko'rib turibmiz. E'tiboringizga yana bitta sahifani havola etaman. Qarang, bu sahifamiz ham o'zgacharoq, ya'ni mumkin emas belgisi bilan turibdi. Nega? Mana avvalo yozuvga e'tibor qiling. Sut tarkibida 9 ta eng muhim foydali elementlar. Bu yozuv shrifti, demak, e'tiborni tortadigan yozuv shrifti hisoblanadi va buni mana hozir endi men o'zim bu prezentatsiyani namoyish eta olmadim animatsiyalar bilan. Buni chiqib kelishi va yana boshqa bir shakllari bu o'quvchining e'tiborini tortadi. Mana bunday shaklda taqdimot tayyorlashimiz mumkin emas, chunki agar bizda bu shakldagi diagrammalar yoki suratlar berilishi kerak bo'lsa, u matnning o'zida berilgan bo'ladi. Biz o'quvchini matnni o'qib tushunishi uchun e'tiborni qaratishimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, albatta o'zimizdan qo'shib bunaqa shakllar, diagrammalar, suratlar, filmlar, video lavhalar kiritishimiz maqbul ko'rinmaydi. Chunki agar shunaqa matnlar ko'rinishlar beriladigan bo'lsa, albatta bu o'zi matnda akslangan bo'ladi. Tavsiya etamanki, o'sha tayanch maktablarning moderator o'qituvchilari albatta buni e'tiborga olib tavsiya etsinlar. Ko'pincha biz ijodkor xalqmiz. Ko'p o'qituvchilarimizni namoyishlarda ko'ramizki, ijodkorona yondashib, harakatlantirib, matnni tasvirlab beradilar, ko'z oldimizga keltirib qo'yadilar, lekin o'quvchilarimiz o'zlari o'sha berilgan vaziyatlarni, ssenariysini ko'z oldilariga keltirib, o'zlari harakat qilishlari kerak va yechimlarni topishlari kerak deb o'ylaymiz va ushbu tavsiyalarimizdan albatta foydalanasiz degan umiddamiz. Qanday adabiyotlardan foydalandik? Keyingi sahifada men adabiyotlar ro'yxatlarini tavsiya etdim. O'sha o'qish savodxonligi qamrov doirasi degan 2018-yil kitobi va albatta mana dasturimizdan foydalandim. Tayanch maktablar uchun ishlab chiqilgan dastur va PISA tadqiqotining rasmiy veb-saytida berilgan ma'lumotlar va o'quvchilarni xalqaro tadqiqotlarga tayyorlashga mo'ljallangan axborotnomaning birinchi sonidagi berilgan amaliy topshiriqdan foydalandim. E'tiboringiz uchun barchangizga rahmat.